Metrede bir de ölçek diyelim. Oğlum hadi yap da gel lan. Qurbonliq qayam xolaji zo'r bo'ladi degani bor. Ular qo'ydi. Semiz qo'ydi. Foizi ko'p bo'ladi. Shuni hisobiga hozir 75 kilodan 85 kilogacha bo'lgan qo'shqonlar. Shuni hisobga olmaydi. Qo'ziladi qaraydi. Yanov qazorgan endi. Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni tazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga juma. 23 iyun 2023 yil. Biz Namangan viloyati, Namangan shahar, Oromgoh mahallasi. Oromgoh mahallasidamiz. Bugungi video syomkamizda akalar, hozir ko'rib turganlaringiz soni 10 bor. 100 kilo, 90 kilo atrofida. Hali tushyormiz. Xo'sh qoldik. Zotga xo'sh qoldik. Yashillar otilay, chiroyli qilib syomka qilib yoritib berish harakatlanamiz. Bundan tashqari yana nech partiya bor aka? 4 partiya bor bundan tashqari. Bundan tashqari ena bolalar bor, qo'zilardan bor, keyin bulardan sal kichikroq, Edelbay, Arajon qo'zilardan bor, sarg'alardan. Ashlarni ostilay chiroyli qilib, tiyomkasini qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislayk bosib, fikrlaring bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirasiz. Xudo xolasi narxlarini juda chiroyli narxlarni qilib beramiz deyaptilar. Hozir ular narxlarini bilib yoritib beramiz. Akalar, like bosinglar, video syomkamizni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, biz video syomkalarimizni boshladik bo'lmasa. Asrullo aka, Hormay aka. Charchamayapsizmi aka? Yangi partiyalar olib kelyapsiz mana aka. Ha, yangi partiyalar. Bular qachon keldi aka? Bular kim bo'ldi? Kim bo'ldi? Yetishtiransina deysiz buni. Bular hali videoda boshida aytdingiz, bu tish yormagan deyapsiz aka, bu tish yormaganiga ishonmayapman aka. Ya buni ko'rgan odam 3 yashar, 4 yashar qo'ydik-da bu qo'ylar aka. O'ta degan kuchlilari ketsa kerak. Ana endi. Eng kattasi mana shu. Voy jonavor. Shuman. Maydalar yotibdi hali. Maydalar yotibdi. Bu yana hali. Lekin metr bormi? Bitta o'lchab ko'ring metrni. Bo'ldi. Metr olib kelaman metrni. Metrda bitta o'lchab ko'ring. Qo'l nima deyapti akalar? Qurbonliqqa ham xolaji zo'r bo'ladi jonavor. Qurbonliqqa ham bo'ladi. Metr olib kelyapsizmi aka? Mana qarang, raketa bular. Bo'y 90 chiqsa kerak, 90 balatmi? O'lchab ko'ramiz, lekin kilolari 95 oshiqroq xudo xolasi. 95 kilo tortgansiz buni? Ha, tortgan. Yangi yangi 100 kilo chiqdi. Mana 1 metr aka, ekan, uzunligi 1 metr. Bo'yi uncha ...94 santimetre çıkartıyor gelin. 94 santimetre. Lenesi yan bu arada. Kellesini göreyim de bana. Yerden uçları. Kulağını göreyim de şartan koy. Uçları hem oğulları. Sövgeleri keyifle Ayılar ama koylar da olsa otta zorlar gittir gene. Kurmanlık kadisi lan. Uruğuluk kadisi lan. Koyu koşken lan. Hemen varyantıdan gitti. Videoda çizmesinden oraya da görsene. O sırayı. Partiye partiye kadar hemen sınıf ortaya şeye yakınlar. Bakın. Çorlar lan. Ege bunu kiloları en küçüğü neç kilo, en kattaları neç kilo? En küçüğü 85 kilo, kattaları 100 kilo, doğru mu? Bu batta 80 kilo oluyordan ne işte var? Tres mi yavaş? 85 kilo oluyordan ne işte var? 2 tane var. 2 tane. Koyan 90 tane var. 95-100 kilo geçer. 95-100 kilo geçer. Bu başta hoş geçer. Bu pozisyonda karım degen odam var. Bu odamla Linet'te, okey? Linet'i var bu lanet. Tojikistondan kelgan bular? Tojikistondan Hoji Mirzakarim degan odam bor, o'sha yerda. Tojikistondan Hoji Mirzakarim degan akaning qo'shqonlaridan ekan, liniyasi bor ekan, xudo xolasa. Bilaman, kallalari, yarbonotlari hammasi yarbonot kesib. Sadlar o'ta go'zal.
Aga dastavkalari qatgacha endi buni misol hammasini optimallashmaydi aka. Misol optimalladan yo'q-da, masalan, kam bo'ladi aka. Misol naslga urug'lik qoladi aka, buni bittadan yo ikkitadan oladigan akalarimiz bo'ladi. O'shunga aka dastavkalarni qatgacha qilib berasiz aka, bitta-ikkita olganga. Bitta olganga o'sha O'zbekiston bo'ylab beramiz. O'zbekiston bo'ylab 700 berilgan bo'ladi aka. O'shuni boshqacha yegan bo'lsa. Asini ham tushaylik aka buni. Asini bitta ko'rsataylik buni. Yuz kilo atrofda çıkıyor. Qurbonatiga yo'lida qilib berasiz aka, so'ygani so'rasa, boshqaga so'rasa, qanaqa ham bo'ladi. Degan mana 150 tasi qo'shib qo'yib turibdi hozir batta. Ammo bir 100 tasini hozir qaramiz. Ayting aka narxini endi optimga aka. Erbe bilan hammasi 10 tasi bir joyga olganiga 5 million yo'lida qilib beramiz. 5 million so'mdan kami bor aka? Kami bor. Optimga. Optimga. 10 tasi bir joyga olganiga. Aka bundaqalarini olsachi bundaqa bo'y 95 lardan. Kim nima qilar? Ularga aloqa chiqsa, bahoda ularga yo'l qo'yaveramiz. Telefon qilsa, kelishtirgan holda qilib olsak. Agar 5 million so'mdan kami bor ekan, nima mana telefon qilib. Agar eng qiziqqanim menga yozib bo'lsin. Hamdan kam ana o'shanda, agar 100 kilo olib qo'zlar, agar 100 kilo 95 kilo olib qo'zlar, agar bo'xtalay mana mana 2 kilodan o'tib ketadi Alloh. Qora degan qop beraman zagar. Ishonmaganlar bo'lsa, ishonmaganlar kelib ko'rasizlar, bo'lmasa video qilib tashlab beraman. Qisqa qilib video qilib, qorozilarining bo'ylarini o'lchab, ishlarini olib video qilib tashlab ko'rsatib beraman. Demak, aloqa yetib bo'ladi. Agar 5 milliondan chiroyli narx qilib berasizmi, o'tib berasiz. Telefon qilishadi, O'zbekiston qo'y bozoridan chiqsa o'tib berasiz biz obunachilarga. Anası bir joyga bo'lsa, yana ham arzon qilib boramiz debdilar. Bemalol telefon orqali aloqa qilib ko'rasiz. Bu masalaga bular qamaylik, keyingi partiyani ko'rsataylik. Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiya qo'shqonlarimiz chiqdi. 75 kilodan 85 kilogacha bo'lgan holatda qo'shqonlar. Ularning o'ta go'zallari bor ekan, chiqdi. Lobarlari bor. Soni 12 dona. Soni 12 dona albatta. 12 bosh qo'shqonlar akalar shu qurmonliqqa so'ygani deysizlar. Boqqani deysizlar go'sht yo'nalishida akalar shu go'zal bir-biridan go'zal hali immalar lo'qillay. Sarg'lar ham o'ta zo'r mana. Sarg'lar hali. O'ta kuchli qo'shqonlar kelibdi bugun akalar. Telefon qilib aloqaga chiqishlari mumkin. Aka bular narxi qanchadan qilib berasiz endi optimga? Tarozilarni tortganmisiz buni aka? Tortilganmi tarozilari? Bu endi qalin ekanlar. Zot olganimizdan shuni tavsiya qilamiz akalar. Aka narxini ayting endi bularni ham endi. Bularni narxini bu bayram xonasini bizga olgan qurbonlik aka, chunki bular semiz, hammasini olgan qurbonlik. Hozir endi o'sha ko'pchilik masalan hammasini olgani ham qurbi yetmaydi aka, donalarga olishi mumkin aka. Ha, donalar vashe semiz aka, mashin. Optimga ayting aka, donaga aka telefon qilsa aka, narxini chiroyli narxlarda qilib, kattasini olsa
Kelishini holatda kichinasini olsang ham kelishini holatda 3600 mingdan. Xo'p, kilolari 75 dan 85 gacha dedingiz a? 75 kilodan 85 kilogacha bo'lgan holatda qo'sh qonlar agar narxi yo'lida bo'ldimi, balat bo'ldimi? Tortib ham beraverasiz a? Ha, tortib ham beraverasiz. Yaqin qolib ketdi. Arzon bo'ldi, qimmat bo'ldi. Bitta kommentariyga yozib, turonlarni chiroyli qilib yozib qo'yasizlarmi? 3600 ming so'mdan. Aka, bo'ladigan joymi yo o'tib berasizmi? Bilmang, xo'rsaysizlar, buncha. Kelishingizlar, aka. Ha, mana jonivorlar. Kelishlar ana qara. Semiz aka. Ha, badan semiz mana. Videoda qana ko'rinyapsiz, qana emasmi? Lekin men qo'yib ustidan aka, qaranglar, yaltillab semirgan yaxshi. Kiloga 2 barobar o'tib ketganda. Misol bular ariq qo'yibsiz aka, masalan, kiloga 1-2 mingdan oshib tushgan bo'lishi mumkin, lekin foizi ko'p bo'ladi aka. Ariq qo'yda foizi oz bo'ladi. Ariq qo'yda olsalar, misol 100 kiloga esa 50 kiloga ish qiladi. Semiz qo'ydi 100 kiloga, ya'ni 60 kilo, 65 kiloga ish qilaveradi. Ash tomonini ahamiyatini berasizlar. Bular ariq qo'yda, semiz qo'yda foizi ko'p bo'ladi. O'sha hisobiga hozir 75 kilodan 85 kilogacha bo'lgan qo'shqonlar 3600 ming so'mdan kami ham bo'ladi. Hozir go'sht yog'lari hamma yog'lariga to'g'ri kelaveradi. Masalan, hozir balat aytganlarida, aka balat aytdingizda bo'ldi. Narxini 3600 dan endi ozgina balat bo'lishi mumkin, lekin 3600 dan o'tib beraman deyapti. 3600 bo'lishi bilan aytilgan narx sotilmaydi, bemalol limon qilib qaysi biri yoqqan bo'lsa, mana o'zidan ham endi video qilib tashlab berishimiz kerak. Qanchadan o'tib berasiz aka? 36 dan, aka. Bu tirsa qilib chaysa, albatta buni ichida kattalar ham bor. Agar misol uchun o'sha yoqqanini tanlasa, 100 ming 200 ming. Keling, mana shu katta yana. Bo'yi 90 dan oshib chiqadi onaki. O'shalarda 85 soqdan keladi. Aga, O'zbekiston qo'y bozoridan chiqishadi, ammo chiroyli narxda qilib berasiz, to'g'rimi aka? Albatta, albatta. Bemalol. Bu qonunlarga qurbonlikda ular topmaydi, ba'zi odamlar olib keldi. Bonuslari bor, xudo xolasa, telefon qilaverasizlar. Narxini ham eshityapsizlar, kommentariyaga bemalol yozib o'z fikrlaringizni bildirishlaringiz mumkin ekan, keling. Arzonmi, qimmatmi? Chiroyli kommentariy yozib beringlar. Bor narsa, yo'q, yak kerak albatta. Bo'lmadi, aka, bo'lmasa bularni hamaylik, keyingi partiyani chiqaringlar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiya ulardan ham semizlari chiqdi. Tirsillaganlari. Yemli turma hali egalari. Sifati o'tkir. Nasibiyam urug'likqa ham juda bor ekan. 3 ta bor buning ichida. Go'shtga boqsalar ham zo'r bo'ladiganlari bor ekan. Qatta soni nechta? 22 ta. 22 dona. Yaltillay qarang. Kilolari 2 kilolari nechta kilodan deysiz biladi? Eng kichkinasi 65. Eng kichkinasi 65. Eng kattasi 75 kilo, shunaqami? 65 kilodan 75 kilogacha bo'lgan qo'shqonlar, keladimi? Bular narxini nima qilib berasiz, aka? Men arzonroq qilaman endi. Bular yoshlari qanaqa hozir? Endi chiqargan. Chiqarishni boshladi-a? Chiqmagan ham bor-a? Keling, oldi. Tashib qoldi. Bemalol aloqa chiqaysa Torazdan bexijolat Torazdan to'g'ri beraveraman. 55 so'mdan Torazdan beraveraman. Kilolarni ham o'lchab turib, oyog'idan kelish bo'lsa, oyog'idan beraveraman. Oyoqqa ham, kiloga ham kelishni nima? Kelishilgan holda telefon qilsa bo'ldi. Ordan qilib berasiz-a? Ha, agar qurbonlik uchun reyslarning qolgan sharoiti yo'q insonlar bor. Ular aloqa chiqsa, o'shandan bir oldindan chiqarib beraveraman. Ha, hozir belgilab bersa, qurbonliqqacha boqib beraverasiz. Shuna demoqchimisiz? Uyda o'sha kuni jo'natib yuboraverasiz-a? O'sha kuni jo'natib yuboraveramiz deyapti-da, keling. Telefon qilib olasizlar. Buni narxini necha pulga qilib berasiz? Aka, mana 65 kilodan 75 kilogacha deyilyapti. Shuna qo'yib chiqarib yuribman, aka. Buni necha pulga qilib berasiz? Mana 3400 ming so'mdan. Optim, ya? Tanlovagan kelishilgan oldi. Tanlovagan kelishilgan holat ekan, aka. Aka, o'tadigan joy bormi? Kelishadigan joy? Aloqa chiqaraversin, hozir aytilgan narxlar faqat baho o'tib berasiz-da. Chiroyli narx qilib beringda, aka, O'zbekiston qo'y bozoridan chiqishadi.
to'g'risida kelaman. Shundan ko'rishmasdan kamiyam bor. Semiz olma kelar. Haqiqiy semirga o'xshaydi. Qurmonliqqacha, qurmonliqqa tayyorlab o'z boqilgan ekan ushlar olib ketdilar. Quloqlari ham butun, iyni bor, lekin yarim kalta kutib turibdi. Cho'piniga butun ekan, o'zi pastki. Pastki butun ekan quloqlari. Bunaqa kesib qo'yib tashlamaysiz. Qurmonliqqa yaravlar, deyman, telefonga aloqaga chiqarasizlar. Agar nomeringizni ham aytib o'tib keting, aytib o'tib ketinglar videoda. 90741 5959 raqamiga telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Opti masalan ham xudo xolasa. Dastlabki qatgacha opti masa. Opti masa Samarqandga yetkazib berasiz. Opti masa nega kerak Samarqandga yetkazib beramiz deyapti. Bitta-ikkita olganga ham o'sha kelishilgan holatda Samarqandgacha olib berishadi. Bemalol ekranda nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqishlar mumkin. O'tadigan joyi bor lekin. Minnatdorlik bo'lishi bor. Telefon qilib olasiz. Hurmatli obunachilar, mana hozir vaqtda inovalar qo'ylarimiz ham kelgan. Buni soni nechta edi inovalarlarni? 12 dona enasi, 12 dona bolasi bor, shunaqami? 14 dan bolasi. 12 ta egizak ham bormi bitta? Ha, 14 ta qo'zisi bor. Ha, 14 ta qo'zisi bor ekan, 12 ta enasi bor ekan. Mana bitta Edilbar qo'zilar bor. 14 ta bo'ladi. Onasi ham 14 ta, bolalari ham 14 ta. Ha, 14 ta enasi, 14 ta bolasi, tushundingmi? Mana bitta mana qo'zilar bor ekan. Qaysilar chiqadi hozir? Mashlar chiqadimi? Qo'zilar kirsizlarmi hozir chiqadi. Chiqaveraman. Kela narxlar yengil ekan. Yengilroq so'raganlar ekan, masalan, qo'zilar. 4 oy, 5 oy, 3 oy, 3 oydan 5 oygacha bo'lgan holatda Edilbek qo'zilarimiz ham kelgan. Bitta ina bolalar. Bitta bolalar ham bitta tinoqlari bor ekan. Voy, qo'zilar. To'g'risi aytilgan narxga sotilmaydi, akalar bemalol telefon qilaverasizlar. Narxini yangi qilib berishadi. Akalar, mana qo'zilarimiz chiqdi endi. 4 oy 5 oylik bular, ha? 4 oy 5 oylik atrofida Edilbaylar kelaman. Boquvga tayyor, jullarini olib boqilsa bo'ldi. Qo'zilar qaraydi. Yana qozilgan endi. Soni nechta bo'ldi? Soni 22 dona. Ana kirib ketib qolmaydimi? Yana bo'ylari 70 dan 70+75 gacha, kattasi 75 sm gacha bo'lgan holatda qo'chqorlar. Yeb ichishlari yaxshimi biladi? Ha, yeb ichishlariga bir hafta 10 kun garantiyalari bor ekan. Telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar, bularga ham. Narxini nechta qilib berasiz? Narxini ayting. Ha, optimga nechta qilib berasiz? O bonus bor ekan shularda. 2 million so'mdan beraman, bitta bonus. Samarqandgacha 5 platni 2 million so'mdan bitta qo'shib berasiz, ha? Hozir vaqti 23 dami, 22 dami? Bitta hozir 20. Hop. 20 tichaga pul sanajadi, bitta bonus qilib berasiz. Samarqandgacha dastlabkasi bor. 2 million so'mdan o'tib berasizmi? Yo, bo'lishimi? Yo, bo'lishimi. Ozgina ozgina o'ting, 2 million na. Hamma zimir joyga yozilgan kelib o'tib berishar ekan. 2 milliondan bitta qo'shib ham berishar ekan. Telefon qilib olasiz, aka. Men tanga musoqa yetkazsin ayol. To'g'risi bitta jullari mana tulash to'kelishni boshlabdi o'zi. Bitta oldirib qo'ysalar, ya'ni chiroyliroq bo'la olsak. 2 dona. Julni oldirib ham beraverasiz, ha? Ha, u muammo emas. Mana bo'ylari yaxshi qo'ylar. Ana ki 70 chiqadi bo'ylar, 70. Mana, ana yo'q. Qolvon ekan, mana. Qo'y bor. Buni ham dastlabki Samarqandgacha. Dastlabki Samarqandgacha 5 platni. Kelishinda, lekin yetkazib berasiz, bitta ikkitani ham. Ha, yetkazib beraman. Qolvon, chalqon bo'ladi.
Telefonga aloqa yasqasdi bular. Oxirgi parti yana bolala qoldi aka. Yana bola qo'ylarimiz qoldi. Ular ko'ramiz. Qam o'rgan yo'llar. Like bos turinglar obunachilar. Videomizdan nihoyatga yetishga ozgina qoldi. Xo'p, hurmatli akalar mana yana bola qo'ylarimiz. Oxirgi partiyamiz. Bollari zo'rangan bollari. Kutlar ya morakın, küçükler olar ya morakın, bunu bollar mı? 5 tane şaka maydalar mı? 5 tane mi kastı morakın ha? Gelin bu sarılara şöyle bollar. Bollar mı? Bollar mı? Bollar mı? Bollar mı? Bollar mı? Bollar mı? Bu inelerin yaşları kanak ha ki? İneler. Yani bitti takçı var koyan hamısı. O şey 2-3 tortu şuna kadar. 2-3 tortu şey ineleri. Köpü. Bir tane 8 yaşarı morakın. Mana bu nima 8 yoshmi? Yo, aniq bilmadim hozir. Nasiga o'xshayapti? Bitta borda. Mana bizning yoshi ko'proq o'xshayapti. Bular agalar mana shular 2 oylikdan o'tgan mana shular. Cholida qolgan o'zi. Cholida qolgan bolalari 14 ta enasi 14 ta bolasi bor-a? Bitta joyga olamiz deysiz mana shuni. Tok kops koyu var hemen dediğin yolla. Ne işbirine kadar veririz? Şu optum gibi bitece ayı alırsın. Üç milyon üç yüzden. Hazır çıkar geldiğiniz diyet var yine. Yine işler ha? Mesela ben azı maşinaka bola listeden 5 tane olamam ise inasının adbenin azıratı videosunu taşıveri orası. Haa, azıratı videosu. Maşinaka bola listeden 5 tane azıratıyım, 5 tane inasının azıratıyım ise azıratı görsat veri orası. Haa, değil mi? Sağ sol lağa gidin yanar, ben şu üç lira kola gidin, değil mi? İçi de bu, şu üç lira ben hazırlattım, 14'te bu sefer hanası yanmaz. 6-7 taları olsa üç lira gidin. Aka o'zgina tushib oling, endi aytganingiz bo'lmasa endi aka. Hammasi bir joyda bo'lsa elda. O'zbekistonda. O'zbekiston qo'y bozoridan chiqsa o'tib berasiz. Xo'p, ichidan o'zingiz ikkita eng o'zingiz yoqmaganidan o'yiz ajratib bersiz ikkita eng arzonidan. Masalan, hammani ham buni optim olgan qurib yetmaydi. Ikkita eng kichik puli ozroq odamlar ham bo'ladi. Nech pulni berasiz? 3 milliondan o'yiz ajratib berasiz ikkita eng olib. Bunu bolları az hemen koçkar mı ya sağlığı yiyen bar mı? Bolları yiyen iki yedir. Sağlığı yiyen bar, koçkar yiyen. Sağlığı yiyen, koçkar yiyen bar yiyen kadar. Bolasını uzun azırat satmıyız ise? Bir de uzun azal bak içerik. Stopla koyu devirse. Bolları yiyen salgın başı. Uzun o iki, o sekiz taşerik yapınca. Bolları kaptan 17-18 yok. Bolları. Agar katta bo'laman deysizmi, telefon qo'ysangiz, mana katta bo'laman deyman, mana uni ajratib beraveraman. Shu katta bolalaringizni ajratib sotib olasiz. Ha, mayda bolalar olaman desam, boshqa narsa kelishadi. Kelishilgan holatda akalar. Tushmaganlar bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilsalaring, ma'lumotini berishadi ekrandagi nomerlar. Isroil narxida qilib berishadi, O'zbekiston qo'y bozoridan chiqib desalaring, narxini xudo xolasa yengil qilib berishadi akalar. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video senkamizdan nihoyasiga yetdi. Keyingi senkalarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.